Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari hamda kanalimiz kuzatib boruvchi aziz yurtdoshlar, sizlar bilan musulmon bugungi sanamiz 15-iyun sanasida sizlar bilan ko'rishtirganimizdan xursandman. Agarda sotiladigan texnikalar bo'lsa, Telegram orqali bizga bog'lansalaringiz, sotilishiga ozgina bo'lsa ham yordam berib yuboramiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lsalaringiz, foydali roliklarimizdan ortda qolib ketmaysiz. Shuruqlarimiz kengir qadar qilish uchun bir dona like'ni bosib, kommentariyada omad deb qo'ysalaringiz bo'ldi. Shuruqlarimizni boshlaymiz. Dastlabki texnikamizning ma'lumotlarini tanishtirishni boshladim. Samarqand viloyatida MT-84 kalsal traktori sotuvga qo'yildi. Motor zo'r holatda, karabka yaqinda remontdan chiqdi. Rollar gidravlika qilingan deb aytilyapti. Ushbu texnikamizning yiliga keladigan bo'lsak, 1990-yilda ishlab chiqarilgan, hozirda ishga tayyor holatda, bir so'mlik xarajatli joyi yo'q. Olasiz ishga minasiz deb ma'lumot qoldirishgan. Balonlar ham normal holatda. Ushbu texnikamizga 50 million so'm so'rashmoqda, o'zgina kelishtiramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Agarda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, 50 milliondan kelishtirib beramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Marhamat. Yigirmasakki so'ragan ma'lumotchilarimizga Toshkent viloyatidan motor, karabka, zalimoz tomonlarda remontlik joyi yo'q. Ya'ni bir so'mlik xarajat joyi yo'q deyilmoqda. Ishga tayyor holatdagi texnika. Narxi keladigan bo'lsak 22 million so'm so'rashmoqda, ozgina kelishtiramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Oramizda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilgan holatda yana ham batafsil ma'lumotlarni akamizning o'zidan olishlaringiz mumkin. Marhamat. TTZ rusumli traktor so'ragan obunachilarimizga Toshkent viloyatidan motor, karabka, zadimus soz holatda, remontlik joyi yo'q. Ishga tayyor holatdagi texnika, yurib turgan texnika. Ushbu texnikaga qiziqqan akalarimiz bo'lsa, 30 million so'm narx so'rashmoqda. Ozgina kelishtiramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Akamizda bu texnikadan tashqari ikkita presepi bor. 12 million so'mdan kelishtirib beramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Ikkala presepni ham 12 million so'mdan kelishtirib beramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Oramizda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilgan holatda yana ham batafsil ma'lumotlarni olib, savdosini qilib sotib olishlaringiz mumkin. Komplekt holatda sotib olsalaringiz ham bo'ladi akalar. Marhamat. Taqriq rusumli traktor so'ragan obunachilarimizga Farg'ona viloyatidan bu texnikamiz polni remontdan chiqqan, oldi orqa tortadi. Balonlari yangi qo'yilgan, yangi statori, yangi aklamatorlar qo'yilgan deb ma'lumot qoldirishgan ekamiz. Rollar gidravlika. Ushbu texnikamizga 40 million so'm so'rashmoqda, ozgina kelishtiramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Oramizda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilgan holatda yana ham batafsil ma'lumotlarni akamizning o'zidan olib, savdosini qilib ko'rishlaringiz mumkin. Marhamat. Belarus so'ragan obunachilarimizga Belarus 10-25 rusumli traktori sotuvga qo'yildi. Buxoro viloyati G'ishtivon tumanidan, hamma yog'i soz holatda, remontlik joyi yo'q. Narxi keladigan bo'lsak 300 million so'm so'rashmoqda. 300 million so'mdan kelishtirib beramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Agarda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilgan holatda akamizning o'zidan bemalol ma'lumotlarni ham olishlaringiz mumkin. Yana ham kelishtirib sotib olishlaringiz mumkin. Marhamat. Navbatdagi texnikamiz Belarus 82 sotiladi. Manzil Samarqand viloyatidan, motor, karabka, zadimoz tomonlarda remontlik joyi yo'q. Balonlari ham yangi bo'lib turibdi. Ishlab chiqarilgan yili 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Qo'shimcha ma'lumotlarni olish uchun ekranda yozib qoldiramiz nomerlarni, bemalol qo'ng'iroq qilib, yana ham batafsil ma'lumotlarni akamizning o'zidan olib, batafsil ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Narxi 150 million so'm. 150 million so'mdan kelishtirib beramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Oramizda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, marhamat. Navbatdagi texnikamiz Qoraqalpog'iston Respublikasidan 12-21 rusumli Belarus traktori sotuvga qo'yildi.
Soz holatda motor karabkalarda remontlik joyi yo'q, bir zumlik xarajat joyi yo'q. Ushbu texnika soz holatda yurib turgan texnika qo'shimcha harakatlari qo'shib berilmaydi. Texnikaning o'zi sotiladi, narxi keladigan bo'lsak 300 million so'mdan kelishtirib beramiz deb ma'lumot qoldirishgan. Oramizda qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib, yana ham batafsil ma'lumotlarni akamizning o'zidan so'rab, savdosini qilib ko'rishlaringiz mumkin. Marhamat. Hurmatli yurtdoshlarim, bizning video rolarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like tugmachalarini bosib, kommentariyada qanaqa texnika kerak bo'lsa, yozib qoldirishlaringizni topib berishga harakat qilamiz. Siz kutgan texnika, siz izlagan texnikalar keyingi rolarimizda bo'lishi mumkin. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lishlaringiz foydali rolarimizdan ortda qolib ketmaysiz. Ushbu rolarimizga like tugmachasini bosish yodlaringizdan chiqmasin. Keyingi rolarimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Hayır.